8 noyabr, xudo xohlasa, akalar, ekinjonlar, sizlarga do'konimizdan aloqaga chiqyapmiz. Ko'rishingiz mumkin. Assortimentlarimiz tushyapti. Uzumlardan tortib, bexil idealgacha bor, xudo xohlasa. Narx-navoni juda ham zo'r narxda qilib beryapmiz. Ko'rishingiz mumkin, bugungi kunda 8 noyabr kuniga, hop, oq drakonimizni idealini donaga 13 ming so'mdan qilib beryapmiz. 13 ming so'mdan. Hop, qizilini 10 ming so'mdan hali ham qilib beryapmiz. To'g'ri tushuninglar, 10 ming so'mdan qilib beryapmiz qizilini donaga. Bemalol do'konimizdan kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Qizil donasi 10 ming so'm, oqqiki 13 ming so'm, xudo xohlasa. Avokadolar ham bor. Tovarlar yaxshi chiqdimi, aka? Yoqyaptimi narx-navo? Rost ekanmi, aka? Ha, sasigan narsa sotyapmizmi? Idealimi? Joningiz sog' bo'lsin, aka. Joningiz sog' bo'lsin, aka. Xullas, ko'rishingiz mumkin. Assortimentlarimiz tushyapti. Olmalarimiz 10 ming so'mdan. Xo'p, bu yerda marakuyalarimiz kelgan. Marakuyali 9 ming so'mga, sarig'i 13 ming so'mdan, ananasi donasi 15 ming so'mdan, 15 ming so'm. Faqatgina kelib olib ketish kerak. Чищенный larimiz kelgan yangi partiya 35 ming so'mdan. Xudo xohlasa, assortimentlarimiz bor. Sizlarni do'konlarimizda kutib qolamiz. Bizning manzilimiz Chilonzor, Ilonli ota masjidini ro'parasida, Beltepa 31B, Gulzor перекрёстки. Sizlarni hammanglarni kutamiz. Yaqinlik tarqatib qo'yinglar, charchamanglar, massalani.